Jizzax davlat pedagogika instituti rektori tashabbusi bilan bir ziyoli bir mahallaga ma'naviy homiy g'oyasi asosida xayriya tadbiri o'tkazildi. Unda viloyatimizning Sharof Rashidov tumanida istiqomat qiluvchi ayollar, yoshlar daftariga kiritilgan aholi vakillari, shuningdek, keksalar holidan xabar olindi. Galdagi lavhamiz shu haqda. Xalqimizga xos bo'lgan insonparvarlik fazilati kattalarga hurmat, kichikka izzat tushunchasi bugun tom ma'noda hayotimizda chuqur ildiz otib bormoqda. Muqaddas roza Ramazon oyida qilingan yaxshilikning ajri esa albatta unutilmaydi. Jizzax davlat pedagogika instituti rektori hamda oliygohning magistratura bo'limi talabalari bilan birgalikda Sharof Rashidov tumani Bobur mahalla fuqarolar yig'inida bir ziyoli bir mahallaga ma'naviy homiy g'oyasi asosida xayriya tadbirini o'tkazdi. Unda Jizzax davlat pedagogika instituti rahbar xodimlari hududdagi keksa otaxona onaxonlarni, o'quvchi yoshlarni, shuningdek ehtiyojmand xonadon vakillarini roza ayyomi bilan qutlab sovg'a salomlar ulashdi. Bundan tashqari oliygoh o'qituvchilari va magistrantlari, mahalla faollar tomonidan nogironligi bo'lgan hamda yoshlar, ayollar daftariga kiritilgan aholi xonadonlarida bo'lishdi. Bizning mahallamizda 30 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan ayollarimiz 413 ta ro'yxat shakllantirganmiz. Shundan 133-tasini ayollar daftariga kiritilgan. Ularga biz 9 toifa bo'yicha ijtimoiy himoyaga muhtoj, moddiy yordamga muhtoj, bandligini ta'minlash, boquvchisini yo'qotgan ehtiyojmand oilalar bilan ishlayapmiz. Ularga mana bugun biz Jizzax davlat pedagogika institutining rektori tashabbusi bilan mahallamizdagi imkoniyati cheklangan, yotib qolgan qariyalar mana ro'zayi Ramazon kunlarida holidan xabar oldi. Har birini xonadoniga vaqt ajratib, borib, holidan xabar olib, ko'nglini ko'tardi. Mana hozirgi kunda mana iftorliklar tashkil etildi. Mana qanday ayollarimiz hammasi muzikalar bilan ko'ngli ko'tarilib, shunday yaxshi bayram bo'layapti. Biz hammamiz Bobur mahallasi nomidan, mana shu Sharof Rashidov tumani nomidan sizlarga katta rahmatlar aytamiz. Kelgusida mana shu daftardagi ayollarimiz bilan yana ham ko'proq ishlaymiz degan umiddamiz. Kunning ikkinchi qismida tumandagi 35 inson umum ta'lim maktabida mahalla ahli uchun badiiy konsert dasturi tashkil etildi. Unda hududning iste'dodli va iqtidorli o'quvchilar tomonidan kuy-qo'shiqlar, raqslar ijro etildi. Yosh sportchilarning sahnaviy chiqishlari, ular bajargan amaliy mashg'ulotlar tadbirga shukuh baxsh etdi. Magistrantlar ijrosidagi taronalar mahalla ahlining quvonchi va go'zal raqslariga sabab bo'ldi. Mana shu yerda ijro etayotgan kuy-qo'shiqlarimiz va sport musobaqalarini mana shunday tashkil etganimizdan, aholiga kayfiyat bag'ishlaganimizdan biz juda mamnunmiz va biz maqsadimizga erishdik. Bu tadbir bevosita muhtaram prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus, ya'ni yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha ilgari surilgan tashabbuslari ham bu yerda amalga oshirilyapti va shu bilan birgalikda oila, mahalla, maktab, oliy o'quv yurtlari o'rtasidagi jipslikni, birdamlikni amalga oshirish nuqtai nazaridan bugungi kunda xayriya tadbiri amalga oshirilyapti. Xayriya tadbiri davomida aholi va yoshlar o'rtasida sport musobaqalari, shaxmat, shashka, stol tennisi va boshqa sport turlari bo'yicha bellashuvlar bo'lib o'tdi. Musobaqa yakunida esa g'olib ishtirokchilar tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlandi. Xayriya tadbiri davomida mahallada istiqomat qiluvchi aholi vakillari, keksalar, nuroniylar uchun iftorlik dasturxoni tashkil etilib, bir piyola choy ustida shirin suhbat qurildi.